بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Tirmizi rahimehullah'ın sünenlerden dersimiz devam etti yaptı. Bugün 20 Eylül 2023 yıl. Ötken derste fitneler kitabını başlayacağımız. Şundan 23. bab. Babu maca'a fi khuruci Ya'cuc ve Ma'cuc. Ya'cuc ve Ma'cuc'un çıkışı hakkında. 2187. hadis. Zeynep binti Cahş radıyallahu anh'dan etediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyhudan yüzleri kızargan halde uyğundular. Aytardılar ki La ilahe illallah deyip şu kelimeni 3 mertte tekrarladılar. Ve aittiler Veylun lil arabi min şerrin kad iqtarab futihal yevme min radmi ye'cuce ve me'cuce mitlu hâzih. Yakınlaşıyetken fitneden Araplarının halige veyl bulsun. Bugün Ya'cuc Ma'cuc'un davanından mana buncha misoli ochilibdi dedilarda 10 raqamiga ishora qildilar. Ya'ni 10 raqamidan maqsad arabcha 10. Bosh barmoq bilan ko'rsatkich barmoqni halqa qilib, ya'ni buncha dumaloq tangadek ochilibdi deb ishora qildilar. Shunda Zaynab onamiz aytdilarki, "Ya Rasululloh, afanahlik va fina solihun? Biz ichimizda solihlar bo'lib ham halok bo'lamizmi?" Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Naam ida kasural khubsu. Ha, agar iflas kubeysa dediler. İflaslar kubeysa dediler. Demize etedir. Bu hadis hasan, sahih hadis. Demek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyuhları da uzun bildirili yaptı. Şundan yüzleri kızarıp uygun yaptılar. Düşleri de demek bildirilgen, yakınlaşıp biletken fitneler. La ilahe illallah diginler olsa bu istirca, taaccüb de ikinarsa. Hali kişi Araplar da bor bir narsadan og'iz ochilib qolsa la ilaha illalloh deyadi. Va deydi ki bizda odamlar. Hazr sunnat mana shunaqa paytda va deyishmas. Subhanalloh la ilaha illalloh deyishdi. Ana shu sunnat. 3 marta shuni takrorladilar. Keyin yaqinlashayotgan fitnaning yomonligidan Araplarning holiga voy bo'lsin dedilar. Nima ekan? Ana Ya'juj Ma'juj tomonidan mana buncha ochilibdi deb keyin shu bosh barmoq va ko'rsatkich barmoqlarini halqa qilib dumaloq tangadek ya'ni ana shuncha ochilibdi deb ko'rsatib berganlar. Endi savol, Ya'juj Ma'juj bitta Arablarga kelmaydi bilamiz. Ya'juj Ma'juj hammaga keladi. Nima uchun bu yaqinlashayotgan fitnadan aynan Arablarning holiga voy bo'lsin deganlar? Chunki buni biz tarixda ko'rdik. Tarix hech berdi bu savolni. Ya'juj Ma'jujdan avval Mo'g'ul balosi chiqish kerak edi. Mo'g'ul balosi ham shu Ya'juj Ma'jujdan bir parcha, garchi Ya'juj Ma'jujni o'zi demasak-da. Shularda bir urg'aymoqlardan. U Mo'g'ullar Arablardan xilofatni yiqitib berdi. Shu bilan xilofat mamlukiylar qo'liga o'tib ketdi. Abbosiylarni nomiga qo'g'irchoq qilib olib kelib qo'yishdi. Davlatlarni hammasini mamlukiylar, turklar, boshqalar boshqarardi. Ulardan keyin Usmoniylarga o'tib ketdi. O'shandan beri haligacha Arablarda ummatni boshqarish yo'q. Bu 6-7 asr bo'lyapti bu gapga, ya'ni. Shundan beri Arablar yiqildi. Ana shu ehtimol aytilgan, Ya'juj Ma'jujdan avval mana shunaqa Mo'g'ul balolariga o'xshagan balolar chiqadi. Uni o'sha Ya'juj Ma'jujdan mana shunchaginasi ochilishi deb ta'bir qilinyapti. Ya'ni bir parchasida bu Ya'juj Ma'jujdan Mo'g'ullar hammasi emas, parchasi. Shuning uchun mana shunchasi deb ta'bir qilinyapti. Xalqadek qilib, ya'ni. Endi qarang, o'sha Mo'g'ul balosi mana shunchasi bo'lsa Ya'juj Ma'jujdi. Bu o'zi chiqsa nima bo'lar ekan endi? Ana shuning uchun ham eng katta bir balolardan hisoblanadi bu Ya'juj Ma'juj. Keyin Zaynab onamiz so'rayaptilar, "Ya Rasululloh, ichimizda solihlar bo'lib turib ham halok bo'lamizmi?" Ya'ni kimdir o'ylash mumkin-da, u faqat bir botil ahliga keladi bu balolar. Rasululloh aytayaptilar-ki, "Ha, agar ifloslar ko'paysa, demak, ichimizda solihlar borligi kim foyda bermay qo'yadi. Ko'pchilik iflos bo'lib ketsa. Masalan, mana shu Mo'g'ul balosi kelgan payt ummatda katta-katta olimlar bo'lgan, avliyolar bo'lgan. Mana Ibn Taymiyalar bo'lgan. Lekin ifloslar ham ko'payib ketgan bo'lganda. Hozir ham xuddi shunday. Ichimizda iflos ko'payib ketsa, 4-5 ta solih bola foyda bermay qo'yadi. Endi Ya'juj Ma'juj davonidan mana buncha ochilibdi deyilyapti hozir berdi. Bilamizki, Zulqarnayn davonni qurgan paytda Alloh aytganki, "Samastata'u ayyadharuhu, famastata'u ayyadharuhu, masata'u lahu naqba."
Onu üstüden aşıp oturuşturma diyeyim, onu kavulaş olma diyeyim diyeyim. Hazır hadiste olsa bana kavulap açken diye kili yaptı. Bunu kan diyeceğimleyimiz diyeyim de o Zulkarneyn davrıda kavulap açış olmayan. Ama Allah izin bir gendi bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında gelip bana şunçası açıldı diyeyimler ki en hakkı hamasıya açıp gitti. Ahire. Şimdi içimizde iflaslar köpeyse kayın. Sağlıklar payda vermeye koyarken değildi. Bana şu derdi ki biz ümmet hiç kaçan köplükke karab amal kımayız. Çünkü köplükke karab amal kısayık bana kayınlı petlerde köpçilik fasık iflas bulup gitken bu olaydı. Şunlarda yapıp ki karab biz kanun çıkaramız mı? Şunlarda yapıp ki karab davlat başkaramız mı? Hiç kaçan bu nasıl doğru bulmaydı. Şimdi bazı ulamalar bu Araplarda hali gevayel bulsun diyenini Üsmü radiyallahu anh'u katıl kılınışı, fitnası başlanışı geçerek geldi dedi. Yani şundan Araplar birbirinin göçüğünü içti başladı. Çünkü ben hali geçti devam bir kere yaptı. Bu fitneler yani. Bu yani mümkün, ihtimal yani. İgimet oruncu bab. Babun fi sifatil marika. Marikalar sıfatı hakkıdır. Marika havaricler diyen. Marikadan olingen çıkıp yetişti diyen. Onlar dinden çıkıp yetişti. Yok ki ahl-i sünneden çıkıp yetişti. İki kıl tafsir bab. Şu itibarında onlarda marika denomlanadı. Harice degen yani. 2188. hadis Abdullah Mas'ud radıyallahu anh aytadılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar. Yahrucu fi ahiriz zamani kavmun ahdâthul asnân sufahâul ahlam yakraûnel Kur'ana la yücavizu terâkiyahum yakulûne min kavli khayril bariyyeti yemrukûne min addini kema yemrukû sahmu min arramiyyeti. Ahir zamanda bir kavm çıkadı. Yaşları küçük. Aqlları kalta, Qur'onni qiroat qiladilar, ularni bo'g'zidan nariga o'tmaydi. Ular xaloyiqning so'zini eng yaxshisidan gapiradilar. Dindan o'q otilingan nishondan chiqib ketgandek chiqib ketadilar, dedilar. Termiziy aytadi, shu bobda Ali, Abu Said va Abu Zarlardan hadis kelgan, bu hadis hasan, sahih hadis. Bu boshqa hadislarda ham Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan, mana shu qavm sifatlangan, sifatlaganlar yani Rasululloh ularni. Ular Qur'on o'qiydilar, bo'g'zidan o'tmaydi, dindan o'q nishondan chiqib ketgandek chiqib ketadilar. Ular xavorijlar, haruriylardir. O boshqa xavorij toifalaridir, deyaptilar Termiziy. Demak, mana shu tartibda, mana shu ohangda kelgan hadislarda hammasini xavorijlar haqida kelgan deyapti Termiziy. Haruriy xavorijlar. Haruriy xavorij deganda maqsad Harura degan joydan chiqqanda birinchi ular. O'sha uchun o'sha yerga nisbat beriladi ularni Haruriy xavorij. Aslida hamma xavorij shundan chiqadi degani emas. Asli birinchisi shundan chiqqan degani. Qolganlari hamma joydan chiqyapti. O'zimizdan ham chiqyapti, tashqarida boshqa arab yurtlaridan ham chiqyapti. Kelib Rossiyadan ham chiqaveradi, Xitoydan ham chiqaveradi. Xavorij hamma joydan chiqadi. Ammo boshlanishi o'sha Harura degan joydan boshlangan ular, ya'ni. Ularning sifatlarini aytayaptilarki, oxir zamonda chiqadi ular. Buni ulamolar tafsirida iki xil fikr bildiradi. Birinchisi, oxir zamondan maqsad xulofay roshidinlarning oxir zamoni. Umuman oxir zamon emas. Chunki mana xavorijlar Ali roziyallohu anhu zamonida chiqdi birinchi. U kishiga qarshi chiqib xavorij bo'ldi. U xulofay roshidinlarning oxir zamoni edi. Ana shunaqa deyishgan. Ikkinchisi, oxir zamon deganda haqiqiy oxir zamon. Bu islomning avvalida risolatdan keyin xilofat roshidinlar zamonlarida chiqqanligi gazet emas. Bu birinchi chiqib ularga qanaqa muomala qilinish kerakligi xilofat roshidinlar siyratida bizga ko'rsatib berildi. Ammo keyin oxirgi zamonda yana chiqaveradi. O'zi Rasulullohdan keyin qiyomatgacha bo'lgan har qanday zamon oxirgi zamon hisoblanadi. Masalan, hozir ham oxir zamon desak bo'ladi. Hozir ham chiqib yotdi ular. Bundan keyin ham chiqadi yana. Hamma zamonda xavorij bo'ladi. Islom tarixini o'qidik. Tarix darslarini eshiting, Umaviylar, Abbosiylar, Usmoniylar zamonida hammasida haligacha xavorijlar bo'lib kelgan. Murjiya bor ekan xavorij bo'ladi. Shaytonning ikki shohasi bo'ladi, ya'ni. Murjiya hamma zamonda bor, shunga o'xshash xavorij ham hamma zamonda bo'ladi. Bular ummat ichidan chiqadigan chiqindilar bular. Murjiya xavorijning o'xshagan toifalari. Masalan, odam ovqat yegandan iloji yo'q, chiqindilar chiqish kerak bo'ladi-ku. Ba'zilar axlatga aylanadi. Ba'zilari tirnoqqa, ba'zilari sochga aylanib chiqib ketadi o'sib. Ana shunga o'xshaydi bular ham ummat ichidagi ummatga kirgan bu viruslar shunaqangi chiqindiga aylanib chiqib ketadi. Ularning sifatini aytayaptilar, sufahaul ahdasul asnan birinchisi, yoshlari kichkina degan. Aslida inson aqli to'liq bo'lsa, yoshi kichkinaligi hech ham unga zarar qilmaydi. Balki mana biz tafsir darslarida, boshqa darslarda aytayapmiz. Yosh kichkina bu fazilat ham bo'lgan o'rinda. Masalan, Ibrohim alayhissalom yoshi kichkina bo'lgan.
Ashabul Kaf yosh yigitlar bo'lgan. Ibn Abbos yoshgina holda Umar kushini shura majlisiga olgan. Demek asli aql to'liq bo'lsa, yosh kichkinaligidan zarar yo'q. Lekin bularda o yosh kichkinaligi yetmagandek shu aqlini ham ishlatmaydi. Shuning uchun mana hadisning davomida sufaha ul ahlam aql keltir deyilyapti. Shuning uchun ham biz o'sha yoshlarni fazilati haqida kelgan hadislarni olib olib har qanaqa yoshga tushiraverishligimiz kerak emas. Ana yosh bo'lgan sahobalar ham, ashobul kahf ham yosh bo'lgan, Ibn Abbos ham yosh bo'lgan, yosh bo'lgan bilan aqli kalta bo'lmagan, aqli to'liq bo'lgan. Aks holda xavorijlar ham o'ziga hujjat qo'yadi buni demoqchiman. Ha bizning ham yoshimiz kichkina bo'lsa nima, sahobalarning yoshi kichkina deb. Xullas, yosh kichkinaligi odatda tajribasizlik, gullik, aldanuvchanlik, mana shu narsalar bor unda ya'ni. Yoki shijoat, ko'pincha o'sha yoshlarni aldab qo'yadi bu. Keyin sufahaul ahlam, aqli kalta deyilyapti. Ya'ni kalta o'ylaydi. Kulgulik, bilgulik gaplarni gapirib o'tiradi. Haqiqatan xavorijlarda qarang, mana shunaqa sifatlarni topasiz. Fikrlayotgan fikri shu peshonasidan nariga ko'tarilmaydi. Bir kinolardagi fikrlaydimi yoki multfilmdagi fikrlaydi. Aqli kalta, uzoqda o'ylashni bilmaydi. Masalan, ko'pincha shu qo'lga qurol olaylik, jihodni boshlaylik deydi. Endi bunday degan hammani xavorij deya olmaymiz, to'g'ri, lekin shunday deb ularda odatda ko'pida shu uchratiladi. Ha, qurol qayerdan keldi o'zingiz desangiz, ha, birontasini kofirlar ushlab o'ldiramiz deb olamiz. O'qini qayerdan olasan keyin? Ha, bir gap ular deydi. Ana shu aql kaltalik deganda bir narsani unday oxirini o'ylab ish qilish kerak. Qayerdan bitta qurolni olib olgan bilan jihod davom etib ketadi? Va hozirgi zamon urushlarida xususan u samolyot qurol tashiladi. Janglarda o'q-dorilar boshqalar. Bunaqa qilib kalta o'ylab ish qilinmaydi. Ular mana shunaqa bo'ladi lekin. Bir qarich fikr bor. Narini o'ylamaydi. Qur'onni o'qiydilar deyaptilar. Bularni kekirdagidan nariga o'tmaydi. Biz kekirdak deb tarjima qilayotganimiz arab tilida taroqiy deb kelyapti. Alloh Qur'onda kala ida balag'ati taroqiy deydi-ku, tarqova degani insonni ikkita ko'kragining ustidagi suyak ozg'on odamlarda chiqib turadi-ku. İki boynun yon tomonida. Ana shuni taroqiy deyiladi. Maqsad bu yerda o'sha o'qigan Qur'on qalbiga tushmaydi degani. Quruq ana shu xanjara, mahraj, tishli orasi, labda orasi degan gaplar bilan Qur'on o'qiydi. Hamday bir bag'riga tushish Qur'on qalbiga, unga bir o'rnashish, bunaqa narsa yo'q. Buni ularning axloqida ko'rasiz ta'sirini. Masalan, ibadur rahmanillazina yamshuna alal ardi hauna oyatini. Ha, Allohning rahmon bandalari yer yuzida xotirjam yuradilar oyat sizga tajvidi bilan o'qib beradi kerak bo'lsa. Keyin kelib sizga gapirib muomala qilishini qarasangiz, shang'ir-shang'ir, vag'ir-vag'ir, baqir-chaqir, qo'pol ana shunaqa sifati bo'ladi. Shalloqlik. Hozir nimani o'qiding sen degisi keladi unga qarab. Hozir ibadur rahmonni xotirjam yurish haqidagi oyatni o'qib turding. Bu muomalang nima desangiz, menga murjiga o'xshab axloqdan dars o'taman dema. Menga saroy millaga o'xshab axloq odob dema deb oladi. Ana shu xavorij degani. Senga axloq odob faqat murjiga saroy millaning ishimi bu? Ibodur Rahmonning ishi deyapti-ku Alloh Qur'onda. Birontasida ulardan shu Ibodur Rahmon xulqlarini ko'rmaysiz. Na kattani katta deydi, na ustozni ustoz deydi, na ilmni ilmli deydi. Ota-onani ota-ona demaydi. Hech kimni hurmatini joyiga qo'ymaydi. Ha, Ali roziyallohu anhu kelib aytgan-ku, Qur'on o'qib o'tirsalar, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Shirk keltirsang amaling yahbata bo'ladi degan. Birinchidan shirk keltirdimi? Ikkinchidan senchi, sen shirk keltirsang seniki yahbata bo'lmaydimi? Nimaga endi buni aynan Aliga aytyapsan? Keyin uchinchidan shunaqa qil aytish kerak endi. Ha, shirk keltirgan bo'lsa borib tushuntir, qani qaysi shirk ekan? To'g'ri bo'lsa senikini qabul qiladi, noto'g'ri bo'lsa senikini qabul qilasan. Yo'q, unga chidamaydi. Xuddi shunaqa qissa hozir ham ko'rasiz. Ahli ilmlarni, da'vatchilarni oyog'ini juda ko'rsatib, ha bu mushrik, bu murjiya, unday deydi. O'zing uni undan ishni qildi desa qila olmaydi. Qani qayerda shirk keltirdi desa isbotlab bera olmaydi. Faqat dedi. G'ibat, piching, tirnoq orasidan kirizlash. Ana shu hadisda aytilayotgan sifat Qur'on o'qiydi. U kekirdagidan nariga o'tmaydi deganlar. Ular xaloyiqning eng yaxshi so'zlaridan aytadilar. Ya'ni inil bukum illalloh deydi masalan. Qo'yib olgan istilohlarini ham qarasangiz bugun ularda mana shunaqa. Masalan ko'rasiz ularda inil hukum illalloh degan nom qo'yib oladi o'ziga. Ba'zilarini ko'rasiz, shunga o'xshash masalan shariat hakam degan nom qo'yib oladi o'zlari ba'zilari. Shunga o'xshagan bir balandparvoz gaplar xuddiki
boshqalar hech kimni g'ami emas, bu narsa bitta ularning g'ami. Boshqalar o'yin qo'yib to'p deb yuribdi. Xo'p, aytaylik qarang. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa nomlar qo'yib olganlarmi o'zlariga? Ha, to'g'ri. Ya'ni hukm illa illa bo'lish kerak. Shariatda hukm qilishingiz kerak. Lekin shunaqa qilib Rasululloh o'zlariga nom qo'yib olganlarmi hecham? Yoki sahobalar birortasi yo'q. Demak, bu o'zini ko'rsatish bu. Xo'p, bu zuhur deyiladi, hammani o'ziga qaratish, o'zini oshkor qilib shunaqa men shuni istayapman deb, ya'ni ana shu hadisda aytilayotgan narsa xaloyiqning gapini eng yaxshisini gapiradi. Ammo dindan chiqib ketadi, o'q nishondan chiqib ketganidek. Ya'ni o'qni masalan otganingizda agar qattiqroq borib tegsa nishonga, narigi tomondan tish chiqib ketadi-ku. Xavorijlar haqni istab, keyin haqni narigi tomondan chiqib ketishini mana shunga o'xshatyaptilar. Haqni istaydi, haqqa boradi, lekin unga haddan oshiqlik bilan boradi. Keyin narigi tomondan chiqib ketganini bilmay qoladi. Demak, haqqa borish kifoya emas. Borib, keyin kerakli joyda to'xtash kerak. Aks holda qanday kelgan bo'lsa, shunday chiqib ketasiz narigi tomondan. Kerakli joyda to'xtash kerak. Ana shu vasatiga yetib deyiladi. Ya'ni o'rtalik haqdan nariga o'tib ham ketmaslik, undan buyoqda qolib ham ketmaslik. Joyiga borib to'xtash kerak. Hay deganini bilish kerak deydi-ku. Shunga o'xshash narsada bu. Ana bular hay deganini bilmaydi, xavorijlar. Voy, shu yerda to'xta bo'ldi, desa to'xtamaydi. Ana shu eng yaxshi gaplarni gapirib, o'q nishondan chiqib ketgandek nariyadan chiqib ketadi degani ma'nosi. Endi shu nariyadan chiqib ketadi degan joyda ikki xil tafsir bor, yuqorida ham aytdik buni. Ba'zi shu bilan xavorijlar dindan chiqib ketadi degan. Qanday qilib dindan chiqib ketadi? Nima kufr ish qildi ular desangiz, aytishadiki, musulmonni qonini halollab takfir qilish bilan. Hali hadisda aytilgan-ku, kim birodariga qarab, "Ey kofir" desa, agar aytgandek bo'lsa yaxshi. Kofir bo'lsa kofir ya'ni. Agar aytgandek bo'lmasa o'ziga qaytib keladi degan. Kofir degan gapi. Ana shu bilan keyin o'zi kofir bo'lib ketadi. Shuning uchun bu dindan chiqib ketadi deb tafsir qilgan ulamolar ba'zilar. Ammo Ali roziyallohu anhu ularda yo'q, dindan chiqib ketmaydi. Ahli sunnadan chiqib ketadi degan ma'noda aytganlar. Shuningga bilan ularda ihvonuna bag'av alayna. Ha, ular ham birodarimiz. Bizga faqat bog'lik qilyapti, haddidan oshyapti deb ularni musulmon sanaganlar ya'ni. Ijtihod bu. Amir bir so'zni berdi, ijtihod qilib shuni tanlaydi. O'shanga ko'ra ularga keyin muomala qilinadi. Eng yaxshi so'z bu ikkita so'zni jamlash uchun qarash kerak o'sha xavorijlarni. Agar ishlari kufrga borib yetgan bo'lsa kofir bo'ladi. Ishlari kufrga borib yetmagan bo'lsa kofir bo'lmaydi. Har xil bor ularda. Yuqoridagi gapchi musulmonga takfir qilgan bilan o'zi kofir bo'lib ketadi deki desak, musulmonga takfir qilayotganda uni ham ta'viliga qaraladi. Agar bir ta'vili bo'lsa takfir qilayotganda u ta'vilini nazoratga olib uni noto'g'ri ish qilyapti deymiz, lekin o'zini kofir bo'lib ketdi demaymiz. Chunki undan nima farqimiz qoladi aks holda. O'sha xavorijlar o'zi shunaqa bo'ladi. Ta'vil qilganiga qaramay bitta odamni kofir deb o'raveradi, uzri bor, shubhasi bor deb o'tirmaydi, kofir deydi. Agar biz ham endi xavorijlarga kelib shubhasi bor, ta'vili bor demasak, kofir deymi, u kofir emasmi, o'zing kofir deursak, undan nima farqimiz qoladi? O'zimiz ham xorij bo'lib qolamiz-ku. Ana shuning uchun biz unaqa qilmaymiz, ta'viliga qaraymiz. O'rinligi bir ta'viri bo'lsa, shubhasini artamiz, lekin o'zining kofir bo'ldi demaymiz. Masalan, bugun ular eng ko'p ta'villardan biri demokratiya deyapti. Saylov deyapti. Ana shunga o'xshagan gaplarni gapirib yuradi-da. Bu gaplar to'g'ri, demokratiya deyish kufr, saylov deyish kufr. Umumiy tarzda, ya'ni o'shanga binoan u takfir chiqaryapti bir musulmonga. Saylovga boribdi, demokratiya debdi. Ammo unga biz aytamizki, "Abu saylovga borgan bo'lsa, demokratiya degan bo'lsa, bu maqsadi balkim shunchaki bu vaziyatdan chiqishdir shariatda haligi aytilganki illa antataqu minhum tuqa kofirlardan qo'rqsanglar ularga o'zingizni do'stlik qilib ko'rsatishingiz mumkin degan o'shinga o'xshagan gaplar bilan aytyapti bu bunga tushuntiriladi xolis ammo ba'zilari kofir bo'lib ketadi deganda masalan ummat musulmonligiga ittifoq qilgan odamlarga takfir berib kofir bo'lib ketadi masalan xavorijlarda bugun Ibn Hajar Navoiy Abu Hanifa rahimahullohlarga takfir beradiganlar bor Ummat bu odamlarni imom deb ittifoq qilgan. Ular kim takfir beradi? Dindan chiqib ketadi o'z mana shu odamlar. Ummat ittifoq qilgan ulamolarni, ya'ni qadim ulamolar, kecha bugun chiqqanlar emas. Mana shunga takfir bergan odam bu o'zi kofir bo'lib ketadi. 25-bob Babun fil athara qizg'anchiqlik haqida. Ya'ni ummatni bir qismi boshqa qismini haqqini bermay qizg'anchilik qilib olib qo'yishligi. Xususan hozir ansorlar haqida keladi. Rasulullohdan keyin ansorlarga nisbatan odamlar qizg'anchiq bo'lib ketishligiga
Rasulullah ularga bashorat berib ketganlar. 2189-chi hadis Usayd ibn Huzayr roziyallohu anhudan. Ansorlardan bir kishi aytdiki, "Ya Rasululloh, siz palonchani bir joyga ishga qo'yibsiz, meni qo'ymayapsiz." Ya'ni hokim yoki amir qilganlarda, mas'ul qilganlar bu kishini ansoriyni qilmabdilar. Shunga bu kishi xafa bo'lyaptilar, "Nimaga meni qilmayapsiz?" Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Innakum satarawna ba'di atharatan fasbiru hatta talqawni ala al-hawdi." Sizlar mendan keyin qizg'anchiqlikni ko'rasizlar hali. O'shanda sabr qilinglar, to havuzda menga uluqqunlarga qadar dedilar. Shu hadis hasan sahih hadis. Ya'ni buning ma'nosi, hozir yuqorida ansori panchani qo'yibsiz, meni qo'ymayapsiz deb xafa bo'layaptilar-ku. Rasululloh o'shanga tanbih beryaptilarki, hali ko'rganinglar yo'q sizlar qizg'anchiqlikni. Hali mendan keyin ko'rasizlar qizg'anchilik qanaqa bo'lishini. Men seni qo'ymagan bo'lsam, ansori deb ajratibmas. Shunchaki o'sha odamni haqli deb o'rniga loyiq deb qo'ymaganman. Bunaqa uslub o'zimizda ham bor-ku, masalan, sizni bir odam adolatsizlikda ayblasa, o'shanga qarab aytasiz, hali ko'rmabsan sen adolatsiz qanaqa bo'lishini. Hali ko'rasan mendan keyin qanaqa bo'lishini adolatsizlikda deb. Ba'zan zolimlikda ayblasa, hali sen ko'rmabsan zolimlikni. Ko'rasan hali mendan keyin zolimlik qanaqa bo'lishini deb aytasiz-ku, shunga o'xshash uslubda bu ham, ya'ni hali mendan keyin ko'rasizlar sizlar qizg'anchiqlikni. Ya'ni odam ajratishdi deganlar. Ya'ni Rasululloh zamonida Rasulullohni qullarida hech qachon bunaqa qizg'anchiqlik bo'lmasligini, Rasulullohdan keyin bu ishlar sodir bo'lishligini aytganlar. O'shanda sabr qilinglar, to havuzda oldida menga uluqqunlarga qadar dedilar. Ya'ni dunyoviy ba'zi haq-huquqing berilmasa, talashma. Sabr qil. Havuzda oldida menga uluqqishing deganda maqsad qiyomatda mahsharda havuz Kavsar. O'sha yerda Alloh evaziga haqqingni beradi degani. O senga haqqingni bilmaganlardan ham olib beradi. Ammo dunyoda talashma. Ha, endi tashab ketaveramizmi haqqimizni odamlarga deyilsa, musulmon bo'lsa o'sha sizni haqqingizni bermayotganlar, yaxshilikcha so'rab ko'rasiz. Qozi bo'lsa qoziga ko'tarasiz. Qozi ham o'shalardan bo'lib chiqsa, iloji yo'q, sabr qilasiz. Boshqa nima ham qilasiz? Mana shuning uchun aytayaptilar, sabr qilasan, iloji yo'q. Hamma narsa dunyoda olinavermaydi. Aks holda to'polon qilsangiz, haqqim haqqim deb janjal bo'ladi. Keyin urush bo'ladi, musulmonlar o'rtasida firqa chiqadi. Avval bitta narsangizni yo'qotgan bo'lsangiz, bu urush janjaldan keyin mingta narsangizni yo'qotasiz. Ana shuning uchun bunaqa paytda sabr deganlar. Og'ir to'g'ri, lekin sabr qilmasangiz bundan og'ir bo'ladi, bundan battar bo'ladi. Bugun aytayapmiz shuni, tasdiqlab, musulmon davlatlarda, ya'ni musulmon davlat deganda xalqi musulmon davlatlar, masalan, arab davlatlarida, shunga o'xshash davlatlarda podshohlari ba'zilari musulmon sifat, bunday adolatliroq, insofliroq bo'lganda narxlar qimmat bo'ldi, unday bo'ldi, bunday bo'ldi deb janjal to'polon qilishadi. Haqqini talab qilib, inqilob qo'zg'agan, keyin haydashadi boshliqni. Keyin nima bo'ladi? Yo undan battar keladi, yo urush bo'ladi. A keyin avval shikoyat qilgan zamonlarini orzu qilib qolishadi. O'sha zamonlar yaxshi bo'lgan ekan, non ko'rib qiyin ekanmiz. Ana shunda siz unga sabr qilsangiz, yoqmaysiz siz. Sizni xuddiki senga ozonda gapiraverasan deb hissizlikda ayblashadi. Lekin aslida siz ularni o'ylab aytayotgan bo'lasiz. Sabr qil. Bu janjal to'polonining ortidan yomondan battar keladi. Yoki bo'lmasa urush bo'lib ketadi. Urushdan keyin undan yomon bo'ladi. Tushunmaydi bu gaplarni. Hamma narsa dunyoda olinavermaydi. Shuning uchun sabr qilinglar deganlar Rasululloh. To havuzda menga uluqqunlarga qadar. Ushbu hadis hasan sahih hadis. 2190-chi hadis Abdulloh ya'ni Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytlar: "Innakum satarawna ba'di atharatan wa umuran tunkirunaha." قال فما تأمرنا يا رسول الله قال أدوا إليهم حقهم وسألوا الله الذي لكم sizlar hal mendan keyin asara ya'ni shu huquqlarni egallab olish qizg'anchiqlik va bir inkor qilayotgan ishinglarni ko'rasizlar aytdilarki ya rasululloh bizga o'shanda nimani buyurasiz rasululloh aytdilarki ularga haqlarini ado qilasizlar o'zingizlarning haqqingiz bo'lsa Allohdan so'raysizlar deganlar shu hadis hasan sahih hadis deydi Tirmiziy Demakda qo'shimcha keldi hozir. Dunyoviy huquqlarni qizg'anish yetmagandek qarang. Va inkor qilayotgan ishlarni ham ko'rasizlar deyaptilar. Ya'ni amirlar munkar ishlar qiladi. Shariatda shu paytgacha uchratilmagan ishlar, bidat xurofotlar, fahsh munkarlar. Ma'lumki, hamma podshohlar qadimdan nimalar qilib kelgan, hozirgacha ham nimalar qilib yotibdi. Inkor qiladi bunday musulmon odam qaraganda. Endi albatta bu kufrga bormaydigan darajada-da.
küfürge bora edigen derecede bolsa sabır kılıyor demediler Resulullah. Bu şey küfürge bora edigen derecedeki münkerler. Oşanda nima qilaylik deganda Rasululloh aytayaptilarki, ularga haqlarini ado qilasizlar, o'zingizlarda haqqingiz bo'lsa Allohdan so'raysizlar deganlar. Ya'ni ularga haqqini ado qilishingizda masalan bayat bergan bo'lsangiz musulmon amirga bayatingizni turasiz. Sizni haqqingizni bermagani uchun yoki ba'zi bir siz inkor qiladigan ishlarni qilib qo'ygani uchun unga qarshi chiqmaysiz, inqilob qo'zg'alon qilmaysiz. Haqqini ado qilasiz, itoat qilasiz buyursa. Shunaqa nimani sizning mezda vazifa bo'lsa, shuni bajarasiz. O'zingizlarda haqqingiz bo'lsa Allohdan so'raysizlar deganlar. Ya'ni o'choqdan emas. Allohdan. Bunga endi iymon kerak. Kimdir shunda, "Ey qiziq ekanda" deydi. Ular so'ramaydi-da haqqini Allohdan, biz unga berishimiz kerak. Biz ulardan so'ramay Allohdan so'rashimiz kerakmi deydi. Ha, musulmonmisiz? Nimaga o'choqdan so'raysiz? Allohdan so'rang. Alloh taniganga Allohdan so'ra deyilyapti. Ana o'choq Allohni tanimaydimi? Senden sorarsa senin hakkını ver deyipti. Tanıttı o Allah'tı. Patçok ki bari Allah'tan sorarsa ise ey Allah'ın inniyem de var etmesine. Nauzubillah. Çünkü ilacı yok ki hakkını verirsiniz siz. Ama uzun hakkınızdır ki Müslüman tarzı siz bandaki yerinmeyin. Patçok hakem, kulü hakem. Allah'tan sorayım. Ama inanmıyorsunuz mu Allah'a al bir ki? Dünyada diyeyim al bir adı. Ya uşağını uzdan, ya başka tamamdan. Dünyada al bir mesela ahirette bir adı. İnanmıyorsunuz mu? Bu da Allah'tan sorayım. Patçoktan sorup, onun cahilini çıkarıp, uzge karşı kaylamayın. Şu hadis Hasan sahih hadis deyiptirimiz. Şimdi yukarıda ettik biz. Bu küfür derecesi ki bormaydıgen işlerde kılaydıgen patçoklarda. Delil bu gapımız ki, Resulullah hadiste başka hadiste etkiler. Ben kadukum bir kitabıyla. Ve ben sallu. Madem namaz okşuysa, ve madem sizlerini Allah'ın kitabı bölen başkarsa degenler. Yani şu ikide şart bulsa, şunu da bu gaplarga amal kılınan. Endi yuqorida o'zingizlarda haqqingizni Allohdan so'raysizlar degan sharhida ulamolar aytgan ekanki, ya'ni masalan, ey Allohim, shularga ham bir insofni ilhom qil, haqqimizni bersin, yoki bizga bundan yaxshisini ber, podshohlardan yaxshisini deb Allohdan so'raysizlar deganlar. Fathul Boriyda shunaqa deyilgan. 26-bob. Babu majaa ما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بما هو كائن إلى يوم القيامة. النبي صلى الله عليه وسلم أصحاب لارجع قيامتك قدر بوليدين نرسلان خبر قليلا لهم. ألبتة إن بو إين كت كت مهم إش لارد فتنة لارد ديجانة ده. قيامتك كت بوليدين هم تاريخ تسانية سكتة أيت بيرد لارد ديجانة بس بو مين وقت يتم ده. إين كت كت إسلام تاريخ ده. Bir yorqin chiziq qoldiradigan voqealarni ishora qilib aytib berganlar. 2191-hadis. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu'dan. Aytdilar, bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni kunduzi asr namozini o'qib berdilar. So'ngra xutbaga turdilar. Qiyomatgacha bo'ladigan hamma narsadan biror narsani tark qilmay, hammasini bizga xabar qildilar. Ya'ni yuqorida aytganimizdek katta voqealardan. Uni yodlagan yodlab qoldi, unutgan unutdi. Ya'ni hamma zihni boricha bilganicha yodlagan yodladi, unutgan unutdi. O'sha aytgan gaplarini ichida mana bu gaplarni aytgan ekanlar. Inna dunyo hulvatun khadira. Va inna Alloha mustakhlifukum fiha fa nazirun kayfa ta'malun. Ala fattaqud dunyo wattaqun nisa. Dunyo shirin va ko'rkamdir. Shirin ko'rkamdir. Va albatta Alloh sizlarni unda xalifa qiladi. Keyin qanday amal qilishingizga qaraydi. Ogoh bo'linglar, dunyodan qo'rqinglar va ayollardan qo'rqinglar dedilar. Xo'p, ya'ni qisqa sharhlab ketaveramiz hadisda. Hozir shu qismini sharh qildik. Dunyo shirin va ko'rkam deydi. Ya'ni ham mazasi shirin, ham ko'rinishi odamni o'ziga tortadi. Ko'rkam deilganda shu maqsad. Ba'zi narsalar masalan shirin bo'lgan bilan ko'rinishi bir sovuq bo'ladi. Odam unchalik tortmaydi-da nafsi. Ba'zi narsalar aksi, ko'rinishi chiroyli bo'lgan bilan ta'mini yeb ko'rsangiz achchiq bo'ladi. Keyin qaytib qaragiz ham kelmaydi unga. Endi bir narsa tasavvur qiling, ham ko'rinishi chiroyli bo'lib turibdi, yeb ko'rsangiz ham mazasi shirin. Keyin qayta-qayta yegisi kelaveradi-ku shu narsani. Dunyoni ana shunga o'xshatganlar. Ham ko'rinishi chiroyli, odam o'ziga tortadi. Keyin yeb tursa, mazasi ham shirin, yana odam o'ziga tortadi. Maqsad dunyodan ehtiyot bo'lish. U bitta uni bir yeb ko'rgan odam og'zida mazasi qoladi, ta'mini totgan odamda keyin shu bilan unga botib ketaveradi borgan sari.
Mana pul topayotgan odam bo'lgan sari pulga botib ketaveradi. Nasha cheksa bo'lgan sari nashaga, fahsh qilgan odam bo'lgan sari fahshga botib ketaveradi, ana shunaqa. Alloh sizlarni unda xalifa qilib, keyin qanday amal qilishingizga qarayin. Xalifa qilishdan maqsad bu yerda hamma xalifa bo'lish emas. Sizlarga topshiradi shu dunyoni degani. Qanday amal qilishingizni ko'rish uchun. Mana bu dalilki dunyoni Alloh sizga yaxshi ko'rgandan, nazar tushgandan topshirmaydi. Qanday amal qilishingizni ko'rish uchun topshiradi, ya'ni sinov tarzida. Odamlar ise dünyanın Allah sınav tarzı tapışırsa Allah nazar çüşkenden bir koydu menge de öyleydi. Bu cahillik. Çünkü dünyadan ihtiyat bu ileride yaptı. Yani yukarıda etilgendik ana Rabbim biri yaptı. Demek beni yakışa adamıken ben Allah narazı kıyken bu gemde birer mi de devam edin. İhtiyat bu ileride. O kapkan o. O ayollardan ihtiyat bu ileride yaptı. Ayollardan korku ileride genden maksatım şu. İhtiyat bu ileride. Hatından korktu genemez mi? İhtiyat bu işte maksat nomahramı sizde fahş bilen fitnele koymasın. Ve mahramı ya ki hatınız bulsa sizde dünya bilen fitnele koymasın. Hatın onu abirdi, bunu abirdi uğradı ki indi adatta. Yani bugün hemen tüpü tüzü iki herifse ahli ilimler diye, mücahitler diye mi görürsünüz gerek bulsa. Ne mi üçün bir ülke çıkanın unutup koyuş ki o şey hatın sebep bugün buraya. Muhacir, mücahit, diyor ki ahli ilim. Xuddi podshohlardek yashagisi kelib qolgan, nima ketsangiz xotin shunaqa. Xotin shunaqa qilib talab qilaveradi, uyga parda olsaylik, chinni olaylik, ko'rpa qilaylik, to'shak qilaylik, uni qilaylik, buni qilaylik. Odamni keyin mana shunday qilib dunyoga botirib qo'yadi. Yoki bir hijrat qilay desa qo'ymaydi, qayerga ketamiz, sarson-sargardon bo'lib, shunday uy tashlab ketamizmi, shunchaki ko'rpa to'shakda, rishtavoqda chinnilarni tashlab ketamizmi, deb odamlar, ayollar, erkaklarga fitna bo'ladi mana shunaqa. Shuning uchun aytyapmiz, mahrami ham, nomahrami ham fitna ayollarni. Mahramın fitnaligi mana shunaqa dedik. Nomahramın fitnaligi tushunarli, u odamni fahsh munkarga botiradi. Keyin yana shu aytgan gaplari ichida aytdilar. Ala la yamna'anna rajulan haybatun nasi an yaqula bihaqqin idha alima. Ogoh bo'linglar. Biror kishini odamlarning haybati haqni bilsa, uni aytishligidan man qilmasin. Ya'ni bir haqni bildizmi? Haq deb. Endi odamlardan haybat qilgandan undan aytishdan tiyilib qoling. Odamlardan qo'rqib haqdan deyilib qolmang. Odamlardan haybat qilishgan nima maqsad? Ancha qo'rqib, odamlar nima deydi? Buni aytsam hozir boshimdan balo olmay qoladi. Bildizmi haqni ayting, odamlar nima desa desin. Ha, balo keladi, siz sabr qilasiz. Ana nima dedi ana? Amma ma'mur bil ma'ruf va nahy anil munkar va sabr ala ma'sobak. Luqmon alayhissalom so'zida. Amma ma'ruf qilasiz, nahy munkar qilasiz, keyin yetgan musibatga sabr qilasiz. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa salihatu wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. İmon keltirib solih amal qilgan, haqqa chaqirgan, keyinchi sabrga chaqirganlar najot topgan degan. Qo'yganlar ziyon ko'rgan. Demak, najot topganlardan bo'lishni istasangiz, odamlardan qo'rqmang. Odamlar nima desa nima deb turadi. Bu juda ham katta bir asos mana shu hadis. Haqni bilgandan keyin odamlardan haybat qilib uni aytishdan tiyilib qolma degani ko'p narsalarda. Masalan, bugun odamlar ba'zi odamlarga haqni aytishda ularni xalqda ichidagi obro'sidan qo'rqib, buni hozir aytsam odamlar meni tabtajaydi deydi-da, haqdan aytishdan tilib qoladi. Malomatchilar malomatdan qo'rqadi. Alloh o'sha mu'min bandalarining sifatida la yaxofuna lawmata laim, malomatchining malomatidan qo'rqmaydilar degan. Butun dunyo sizni talab tashlasa ham haq o'zi bir narsa ayting. Ana shu aytilyapti hadisda. Ana shuning uchun mush hadis rivoyat qilib turgan sahobiy Abu Said al-Xudriy shu joyda o'zlari yig'lab o'rgan ekanlar. Aytgan ekanlarki Vallahi ra'ayna ashya'a fahibna. Vallahi qancha narsalarni ko'rdik-da biz haybat qildik deganlar. Ya'ni ayta olmadik haqni, qo'rqdik demoqchilar. Podshohdanmi, xalqdanmi? Keyin shuni qo'rqqanliklarini afsus qilib yig'layaptilar ya'ni. Endi sahobalar asli katta bir munkar narsa bo'lsa jim o'tirmagan. Abu Saidning maqsadlari bu yerda kichkina bir munkarlardi-da. Yaxshi emas bo'lgan ishlardi masalan. Aniq bir katta shirk kufr masalalari emas. Uni sahobalar ko'rsa indamay o'tirmagan. Masalan, o'tgan darslarda o'tdik. Bir odam chiqib Marvon xutbani namozdan avvalga o'tkazganini inkor qildi. O'shanda Abu Said al-Xudri indamay o'tirgan bo'lganlar, inkor qilmasdan. U odam aytgandan keyin to'g'ri aytayapti deb tasdiqlaganlar faqat. Ungacha indamay o'tirgan bo'lganlar. Mana shunaqa ishlarda xutbani avvalga o'tkazdi, keyin o'tkazdi, unday qildi, unday qildi, mustahab sunnat amallari tark qilingan. Yoki makruh ishlarni qilingan. O'sha narsalarni inkor qilolmaganliklarini eslab yig'layaptilar endi. Ammo munkar kufr shirk darajasida bo'lsa sahobalar hech qachon unga qarab o'tirmagan.
Yana aytadılar Abu Said al-Hudri, yana o'sha aytgan gaplardan ichida aytdilar. Ala innahu yunsabu li kulli ghadirin liwa'un yawmal qiyamah bi qadri ghadratihi. Wa la ghadrata a'zamu min ghadrati imami 'ammatin yurkazu liwa'uhu 'inda istihi. Ogoh bo'linglarki, har bir xoinga unga qiyomat kunida xiyonati miqdoricha bir bayroq tiklanadi dedilar. Va umumiy imomga xiyonat qilishdan da katta xiyonat yo'q. Uni orqasiga bayrog'i tiklab qo'yiladi dedilar. Ya'ni har bitta xoinga qiyomat kunida mana paroncha xoin deb bitta bayroq tiklab qo'yiladi tepasiga. Uni shamanda qilish uchun xoinni. Hamma uni ey xoin ekan mana bu odam, munofiq ekan bu odam deb qarab bilib oladi kimligini. Bugun insonlar bir odamni ushlab televizordan chiqarsa, internetga rasmini tarqatib olsa, million odam ko'rdi deb qanday izza bo'ladi, shamanda bo'ladi. Endi tasavvur qiling, bir mahshar maydonidagi hammani ichidan shunaqa qilib bayrog'ini ko'rsatib, bir odamni orqasiga bayroq tiklab qo'yilgan, alomat qilib. Bu xoin deyilyapti. Bu qanday sharmandachilik bo'ladi? Endi eng katta xiyonat deyaptilar. Umumiy imomga xiyonat qilishdan katta xiyonat yo'q. Unga ham orqasiga shu bayrog'i tiklab qo'yilgan. Umumiy imomdan maqsad bu yerda xalifa masalan, musulmonlar amiri. Ana shunga xiyonat qilsa kimdir, bay'at berib, kim munofiqlik qilib dushmaniga xizmat qilsa, ana bu undan og'ir xiyonat yo'q. Eng katta xoin deb mana shuni yoziladi. Va yana o'sha xutbalarda yodlagan narsalarimizdan biri deydilar Abu Said al-Hudri. Ala inna bani adam khuliqu ala tabaqatin shatta, faminhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan, wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran. Bilinglarki, odamzod bolalari xilma-xil tabaqalarga ko'ra yaratilganlar dedilar. Ulardan ba'zilari mu'min bo'lib tug'iladi va mu'min bo'lib yashaydi va mu'min bo'lib o'ladi. Ba'zilari kofir bo'lib tug'iladi, kofir bo'lib yashaydi va kofir bo'lib o'ladi. Ya'ni odamzod har xil yaratilgan. Tuproq har xil joydan olingan degandek-da. Kimdir mu'min bo'lib tug'iladi, mu'min bo'lib yashaydi, mu'min bo'lib o'lib ketadi. Eng yaxshisi shu ya'ni. Mu'min bo'lib tug'ilishingiz, ya'ni masalan biz musulmon xonadonda mu'min bo'lib yashab katta bo'lasiz, va mu'min bo'lib o'lib musulmoncha janozangiz o'qilib ko'miladi. Eng yaxshisi shu. Alloh shulardan qilsin. Ammo ba'zi odamlar borki deyapti, kofir bo'lib tug'iladi, kofir bo'lib yashab kofir bo'lib o'tadi. Ya'ni kofir xonadonda tug'iladi, kofir bo'lib yashaydi. Katta bo'lganda ham kofir bo'lib yashab, o'lganda ham kofir bo'lib o'lib kofircha ko'miladi. Endi kimdir aytishi mumkin, axir bu hadis haligi hadisga teskari emasmi? Har qanday bola fitratda islomda tug'iladi deyilgan desa, u tug'ilishi aytilyapti. Bu yerda hozir kofir bo'lib tug'iladi degandan maqsad bo'lsa, kofir xonadonda tug'iladi degani. Ota-onasi uni kofir qilib katta qiladi degani, ya'ni. Shuning uchun uni kofir bo'lib yashaydi deyilyapti keyin. U kofir bo'lib o'ladi. Endi ba'zi odamlar bor ekanki, kofir bo'lib tug'iladi, kofir bo'lib yashaydi, lekin mu'min bo'lib ketadi. Ya'ni hali taqdir azali unga keladida, o'zi kofir xonadonda tug'ilgan, kofir bo'lib umr bo'yi yashagan, ammo o'limidan oldin iymonga kirib, mu'min bo'lib o'lib ketadi. Va undan avval bittasini aytgan ekanman, chunki to'xtabman ya'ni. Va minhum man yuladu mu'minan va yahya mu'minan va yamutu kafiran. Kimdir mana mu'min bo'lib tug'iladida, mu'min bo'lib yashaydida, kofir bo'lib o'lib ketadi. Ya'ni xotimasi yomon bo'ladi. Va ba'zisi bo'lsa aksi, kofir bo'lib tug'iladida, kofir bo'lib yashaydida, mu'min bo'lib o'lib ketadi deganda. Xotimasi go'zal bo'ladi ya'ni buni. Yuqoridagini xotimasi yomon bo'lgan. Va bilinglarki va anna minhum man minhumul bati al-ghadab sari al-fay. Odamlardan shundaylari borki, g'azabi chiqishi sekin va g'azabidan qaytishi tez. Shunaqa odamlar bor ekanki, uncha-muncha g'azabini chiqara olmaysiz. Va g'azabini chiqargan taqdirda ham tez qaytadi g'azabidan. Va ba'zi odamlar borki, g'azabi tez, qaytishi ham tez. Mana bu mana buning evazigadir. Ya'ni bu odamga inshaalloh zarar yo'q. Chunki g'azabi tezligining evaziga g'azabdan qaytishi ham tez. Shuning uchun bu odamga unchalik yomonligi yo'q. Bunisi bunisining evaziga degani shu. Ya'ni g'azabi tezligining evaziga qaytishi ham tezligi bor, yaxshi bu ham. Va ba'zi odamlar bor, g'azabi tezda qaytishi sekin. Ya'ni masalan, har narsaga birdan jirilib yoraveradi. Ha, endi bu yetmagandek, endi uni rozi qilish ham qiyin. Qaytish qiyin g'azab bilan. Yillab keyin alamzada bo'lib yuraveradi. O'zi arzimagan narsaga g'azab qilib ketdi. Keyin yana qaytmaydi ham o'shandan. Yillab g'azab qilib yuraveradi. Xo'p, endi mana shu to'rtta odamni aytdik qiyin. Qaysi bularda yaxshisi? Eng yaxshisi g'azabi ham sekin, qaytishi ham tez bo'lgan odam ekan. Unchunchaki g'azabini chiqara olmaysiz.
G'azabini chiqargan taqdirda ham tezda uzr desangiz qaytib oladi. Bundan yaxshisi yo'q. Endi eng yomoni bo'lsa, mana oxirgisi, g'azabi tez qaytishi sekin. Jahl buning uchida turadi-da, keyin uzr desangiz ham qabul qilmaydi, yillab arazlab yuraveradi. Bu odam eng yomon odam. Kimda mana shu sifat bo'lsa, o'zini to'g'irlash kerak. Hech bo'lmasa g'azabi tezligiga yarasha, yuqorida aytilgandek, tilka betilka bo'lsin, qaytishi ham tez bo'lsin. Haligi Oysha onamiz, Zaynab onamiz sifatlarida shuni aytganlar. G'azabi tez bo'lardi, lekin tezda qaytardi deganlar. Bu tengma-teng bo'lib ketadi, inshaalloh zarar qilmaydi insonga, lekin zarar qiladigan mana bu. G'azabi tez, buning uchida yana keyin arazlab, gina qilib, yillab sudralib yuraveradi. Eng yomoni mana shu. Va bilinglarki, odamlardan shundaylari bor. To'lashi go'zal, talab qilishi ham go'zal. Ya'ni, masalan, bir odamdan qarz olsa, qarzni to'lashi go'zal, tezda qaytaradi, doim shu xayolda turadi, shu odamdan qarz olganman, berishim kerak, eslating deydi. Va belgilagan vaqtda olib kelib beradi, sudramaydi, mayda-chuyda qilib, chirpit qilib yo'q qilmaydi, chiroyli qilib to'lab beradi qarz olsa. Keyin talab qilishi ham go'zal degani, o'zi birovga qarz berganda ham odamlardan chiroyli talab qiladi. Uni xojoniga qo'ymay, qiynab berasan, qayerdan topsang ham, uyini sotib bo'lsa ham berasan, o'g'irlab kelib bo'lsa ham berasan demaydi. Chiroyli talab qiladi, berolsangiz bering, berolmasangiz qodir bo'lganda berasiz deb chiroyli talab qiladi. Eng zo'ri mana shuda. Birovdan qarzini so'raganda ham chiroyli so'raydi, birovdan qarz olganda ham chiroyli qilib beradi. Ba'zi odamlar borki, berishi ham yomon, berishi yomon, lekin talab qilishi go'zal bo'ladi. Ya'ni birov qarzini to'lash kelgan paytda juda yomon sudraydi, cho'zadi, qochadi. Lekin o'zi birovdan so'rashda chiroyli so'raydi. Qodir bo'lsangiz bering, bo'lmasam bermang deb talab qilishda yaxshi, faqat aybi buni birovda to'lashlik kelganda yomon. Bu unchalik yaxshi emas yuqoridagiga nisbatan ya'ni. Va ba'zi odamlar borki, to'lashi go'zal bo'lar ekan, lekin talab qilishi yomon bo'lar ekan. Ya'ni o'zi birovdan narsa olsa, masalan, chiroyli qilib to'laydi, vaqtida beradi. Hech sudramaydi, cho'zmaydi, mayda-chuyda qilmaydi. Lekin o'zi birovdan talab qilishga kelganda juda qo'pollik qiladi. Urushadi, so'kadi odamlar bilan, bering deydi. Bu buni yuvaziga deyilyapti. Ya'ni yuvib yuboradi. Mana bu talab qilishi go'zalligi, nima? To'lashi go'zalligi uni talab qilishidagi yomonligi bor-ku, o'shani yuvib yuboradi. Tilka betilka degani shu. Bu buni yuvaziga bo'lib ketadi. Endi ba'zi odamlar bor ekan, eng yomoni mana bu. Talab qilish, to'lashi ham yomon, va talab qilishi ham yomon. Birovga to'lashga kelganda ham tuzuk quruq to'lamaydi. O'zi talab qilganda ham hech odamlardan chiroyli qilib so'ramaydi. Haqoratlashib, urushib, janjal qilib so'raydi. Shularda mana to'rtta toifani eng yaxshisi, tabiiyki, yuqoridagi birinchisi, ya'ni to'lashi ham chiroyli, talab qilishi ham chiroyli. Eng yomoni mana oxirgisi. To'lashi ham yomon, talab qilishi ham yomon bo'lgani. Har kim endi o'zi holatini mana shu to'rtta toifani birga tushirib ko'rsin. Qaysi biriga tushasiz, ya'ni. Keyin aytdilarki, g'azab odam bolasini qalbiga tushadigan bir cho'g'dir. Uni ko'zidagi qizillikni ko'rmaysizlarmi? Va tomirlar ishini. Ya'ni insonni g'azabi chiqqan paytda qalbiga o't tushirgan. Ana shuni tasdiqi alomati deyaptilar. Ko'zi qizarib, tomirlar ishib yotadi. Shuning uchun nima qilish kerak? Qalbiga o't tushgan, ya'ni g'azab bo'lgan paytda kim shu narsadan biror narsani his qilsa, yerga yopishsin deyaptilar. Ya'ni e'tibor bersangiz, g'azab chiqqanda odam sakrab turib ketadi o'rnidan. O'shanda shayton uni yur, yur, bor, bor deb borib bir baloni boshlatmoqchi bo'ladi. Ana shuni istamasangiz yoting. Shaytonning gapiga kirib sakrab o'rnidan turmang. Uning gapiga kirib. Yoting yerga deyilyapti. G'azabi sunadi, ya'ni olovni yerga tashlasangiz uchib qoladi-ku, shunga o'xshaydi-da. Tepaga otsangiz yonadi albatta. Keyin o'shanda biz bir quyoshga qaradik. Undan biror narsa qolibdimi-kan deb. Ya'ni asrdan keyin hozir ma'ruza qilayotgandilar-ku Rasululloh. Shu to quyosh botay degungacha ma'ruza qildilar-da. Keyin qancha qopti quyosh botishiga deb qarasak, ozgina qolgan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ala innahu lam yabqa minad dunya fi ma madha minha illa kama baqiya min yawmikum hadha fi ma madha minhu." Bilinglarki, dunyodan o'tganlariga nisbatan qolgani mana shu kuninglardan o'tganiga nisbatan qolganichadir dedilar. Ya'ni mana hozir quyosh botishiga ozgina qolgan kunning aksar qismi o'tib ketdi-ku, 5 daqiqa, 10 daqiqa qoldi masalan. Dunyoni Rasulullohning zamonigacha bo'lgan o'tib ketgan qismi ham mana shunaqa ekan. Qolgan qismi xuddi quyosh botishiga 5-10 daqiqa qolgandek. Dunyo o'zi botishi, quyoshi botishi yaqin qolgan degani, ya'ni. Maqsad mana shunday qilib uzun qiyomatgacha bo'ladigan fitnalar, odamlarning holatlarini aytib berdilar. Uni Abu Sa'id al-Xudriy o'zlarining islarida qolganlarini aytib beryaptilar bizga. Termiz aytadi, shu bobda Huzayfa
Abu Maryam, Abu Zayd ibn Ahtob, Mughira ibn Shu'ba ulardan hadis kelgan. O'shalar ham aytishgan, Nabiy sallallohu alayhi vasallam ularga ham qiyomatgacha bo'ladigan hodisalarni aytib bergan ekanlar. Ushbu hadis hasan, sahih hadis dedilar. Xo'p, 22-chi bobni ham o'qib qo'yamiz. Babu Maja fi Sham, Shom haqida kelgan rivoyatlar. Shom mintaqa. Mana bu hozirgi Suriya, Livan davlati, Iordaniya davlati, Falastin davlati, Misrda Sinay oroli. Hani shular hammasi Shom mintaqalari deb nomlanadi. Eng afzali Shom mintaqasini Falastin. Baytul Maqdis qo'lining atrofi ya'ni. Ana shuni fazli haqida kelgan rivoyatlar. 2192-chi hadis Muoviya ibn Qurra otalaridan, ya'ni Qurra ibn Iyos ibn Hilol al-Muzaniy radhiyallohu anhudan rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Idza fasada ahlu sham fala khayra fikum, la tazalu ta'ifatun min ummati mansurina, la yadurruhum man khadalahum hatta taqum as-sa'atu." Agar Shom ahli buzilsa, sizlarda yaxshilik yo'q. Ummatimdan bir toifasi mansur bo'lib, ya'ni nusrat berilgan holda davom bo'ladilar, davom etadilar. Ularni yordamsiz qo'yganlar ularga zarar bera olmaydi, to qiyomat soati qoyim bo'lganicha dedilar. Termiziy aytadilar, Muhammad ibn Ismoil aytdiki, Buxoriy ya'ni Ali ibn Madini ustozidan aytgan, o'sha kishi aytgan ekanlar, hum ashabul hadis. Mana shu hadisni nazarda tutilgan kishilar, ular ashabul hadis degan ekan, muhaddislar ya'ni. Termiziy aytadi, shu bobda Abdulloh ibn Havola, Ibn Umar, Zayd ibn Sobit, Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhumlardan hadis kelgan. Bu hadis hasan, sahih hadis. Va yana Hakim ibn Bahz ibn Hakim hadisida keladi, otasidan bobosidan rivoyat qilgan. O'sha kishi aytgan ekanlar, "Ya Rasululloh, meni qayerga buyurasiz?" deganda, Rasululloh "Ha huna, mana bu tomonga" deb qo'llari bilan Shomga ishora qilgan ekanlar. Shu hadis ham hasan, sahih hadis deydi Termiziy. Ya'ni hadisdan mana hozir yana qaytamiz sharhiga. Shom ahli buzilsa sizlarda yaxshilik yo'q deyaptilar. Buni ma'nosida ulamolar aytishgan. Shom ahli buzilishligidan maqsad Shom ahli fisq fasodga botib ketsa agar. Fahsh munkarga botib ketsa. Sizlarda yaxshilik yo'q degani o'sha Shomga borishda yaxshilik yo'q unda. Mana shunaqa ta'sir qilgan ulamolar. Masalan, buni yaqin tariximizda ko'rdik buni. Shomda urush boshlanishidan avval xuddi mana shu hadisda aytilgandek holatida buzilib ketgan edi ham xalq. Fahsh munkar ko'payib ketgan. Hozir ham mana qarang, o'sha Livan davlatini. Kichkinagina davlatcha, o'zi hamma balo o'sha yerda. Fahsh munkar, fisq fasodlar. Demak, agar o'shanaqa bo'lsa deyilgan, unaqa joyga borishda yaxshilik yo'q. Ammo Allohning taqdirini qarangki, u yerda Alloh o'zi tozalab turadi. Boshqa bir hadisda aytilgandek, Alloh yaxshi bandalarini yerga to'playdi deyilgan. Bitta urush bo'ldi, o'sha fisq fasodi borlar hammasi tumtarqay bo'lib qolib ketdi. Endi hali ham farishtalar yashayapti demaymiz, to'g'ri, lekin avvalgiga qaraganda yaxshilar qoldi hozir. Hoch chet eldan tashqaridan yaxshilar kirib keldi. Mujohidlar, musulmonlar, muhojirlar. Fisq fasodi borlar tumtaqib qochib ketgan. Hozir mana Livanda ham, shunga o'xshagan joylarda ham, Iordaniyada ham hammasi to'planib olgan, fahsh munkar sohiblari, boshqalar. Bitta urush bo'lsa, keyin ko'rasiz, tumtaqib bo'lib qochadi hammasi. Undiga o'sha solihlar kirib boradi. O'shanaqa paytda keyin solihlarni ichiga borib yashash yaxshi bo'ladi. Ammo unaqangi posiqlar to'layotgan paytda emas. Posiqlar to'layotgan paytda unda yerga borishda yaxshilik yo'q deyilgan. Yoki ba'zi ulamolar buni tafsirida aytganki, Shom ahli buzilsalarda yaxshilik qolmabdi degani, ya'ni Shom ummati kindigidek joy. Agar o'sha yer rasvo bo'lib ketgan bo'lsa, boshqa hamma joy batariqalar rasvo bo'lgan degani. O'zingizlarning ichingizda yaxshilik qolmabdi degani. U haqiqatdan bu ham to'g'ri edi o'zi. Mana o'sha Shom buzilganda aytdik, butun dunyoda o'zi musulmonlar buzilib ketgan. Hammasi demaymiz albatta, lekin ko'pchilik ommatan olganda xalqlar ya'ni solihlar hamma vaqt bo'lgan, lekin aksariga hozir e'tibor qaratilmayapti. Aksar odam buzilib ketgan bo'ladi o'zi Shom ahli buzilganda. Ammo baribir o'sha haq toifa bo'lishiga mana hadisning davomida ishora qilyaptilar. Ummatimdan bir toifasi mansur bo'lib, zohir bo'lib davom etadi. Mansur degani Alloh tomonidan ularga nusrat berilgan. Ularni yordamsiz qo'yganlar ularga zarar bera olmaydi. To qiyomat soati bo'lguncha ular davom etadi deganlar. Mana bu ochiqchasiga o'sha saroy mulla, shunga o'xshagan murjiyalarga raddiya. Ahli sunna val jamoa toifasi, haq toifa Shomda ham boshqa joyda ham qiyomatgacha Alloh tomonidan nusrat berilgan holda davom etadi. Nusrat berilgan deganda jihod qilsa nusrat berilgan, shariat qilsa nusrat berilgan holda davom etadi to qiyomatgacha. Ularni yordamsiz qo'yganlar ularga zarar tegmaydi degani, ya'ni ular hadisda aytilgan odamlar emas. Ular hozir bu fitnachilar, hech qanaqa jihod bo'layotgani yo'q yerda deb
ularda yordam qo'yishga harakat qiladi-ku, qaytaradi odamlarni ulardan. Ana shularda ularga zarar tegmaydi. Ana shunchadan biz hech ham bundan bir xavotirlanmaymiz. Ya'ni bular juda katta fitna qilyapti-da, musulmonlarni boshini aylantirib deb. Ular hech zarar bera olmaydi. O'zlariga o'xshaganlarga, havosiga ergashganlarga u zarar berar. Ya'ni o'sha shomdan musulmonlardan qaytarar. Ammo Alloh o'zi yaxshilikni istagan odamlarga hech kim zarar berisha olmaydi. To qiyomatgacha deyilyapti. Buning ma'nosini ulamolar qiyomatgacha emas, shu Iso alayhissalom tushib, Yajuj-Majujlar chiqib, keyin bir shamol kelib musulmonlarni jonini olib ketguncha deb tafsir qiladilar. Chunki qiyomat musulmonning ustiga qoyim bo'lmaydi. Qiyomatgacha degandan maqsad ham shu Iso alayhissalom zamonigacha. Ular davom etadi yaxshilikda. Endi Buxoriy aytgan ekan, Shayx Ali ibn Madiniydan hikoya qilib. Ali ibn Madini aytgan, ular ashabul hadis degan ekan. Kimdir mana shuni olib do'ppisini osmonga otadi. Mana Ali ibn Madini aytibdi, Buxoriyda shayxi. Ular ashabul hadis ekan, mujohid emas ekan, muhojir emas ekan deydi. Ali ibn Madini o'zi ashabul hadisda, shuning uchun o'zlariga o'xshagan odamlarga tushirganlar uni. Ashabul hadis ahli sunnaning bir toifasi. Bu faqat hadisda aytilganlar shular degani emas. Ali ibn Madinining gapi to'g'ri, lekin u kishi bitta toifasini nazarda tutganlar. Bunga dalil Imom Navoiyning so'zlari mana. Imom Navoiy aytganlar, bu toifa mu'minlarning har xil turlari ichida tarqoq deganlar. Ya'ni bitta Ali ibn Madini aytgandek, u ashabul hadis emas. Masalan, ulardan shijoatli jangchilar bor deganlar. Ahli sunnadan o'sha toifatul mansuradan. Ulardan fuqaholar bor, ulardan muhaddislar bor, ulardan zohidlar bor, ulardan amr ma'ruf qiluvchilar bor, nahy munkar qiluvchilar bor va boshqa turli yaxshilik sohiblari bor deganlar. Va ular bir joyda jamlangan bo'lishi ham lozim emas. Ular hamma joyda yerning qutblarida tarqoq bo'lishligi ham mumkin deganlar. Ya'ni hammasi faqat o'sha shomda boshqa joyda odam yo'q, musulmon yo'q degani emas. Hamma joyda tarqoq. Lekin endi o'sha qiyomatdan avval, xususan Iso alayhissalom tushishligidan avval tushgan paytlarida hammasi shomda bo'ladi ular. Chunki unda o'zi boshqa joyda yashash imkon qolmagan bo'ladi yer yuzida. Hammasi shomga to'plangan bo'ladi. Mana shunaqa deb jamlanadi hadislarda. Endi aslida shom haqida hadislar ko'p, bu yerda hozir termizga keltirmoqchi shu bitta hadisni keltiribdi. Keyin mana rivoyatning davomida ham kelyapti. Ba'zi bir hakim otasidan bobosidan so'ragan, qayerga ketay deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shomni ko'rsatib, mana shu yerga ket deganlar. Sahobiga aytyaptilar bu gapni, to'g'rimi? Chunki sahobalar zamonida eng jihod rivojlangan joy shom bo'lgan. Rumliklar bilan janglar bo'lgan. O'sha yerga ketgan odam eng fitnalardan salomat odam bo'lgan. Hozir ham agar jang haqiqiy bo'lib jang boshlansa, eng fitnalardan salomat ish shu bo'ladi, shomga borib jang qilish. Lekin endi ko'rib turibmiz, vaziyat unday emas hozir. Shuning uchun holatga qarab o'zgaraveradi bu narsa. Bugun boshqa holat, ertaga boshqa holat. Jang qizigan paytda shomdan yaxshi joy yo'q. Jang qizmasa lekin yomon bo'ladi. O'tirib olib musulmonlar fitna qiladi, bir-birini takfir beradi, bir-birini ayblaydi, kovlaydi. Lekin bu yaxshilik qolmaydi mana hadisda aytilgandek. Fasod bo'ladi ya'ni. Bu ummat shunaqa ekanda o'zi boshda kaltak turish kerak. Bo'lmasa birdan o'zidan ketib qoladi. Yani shuning uchun Alloh taqdiri bu ummatga doim jihodda, qiyinchiliklarda taqdir qiladi. Xo'p, shu to'xtaymiz, keyingi hadis, bob 28-chi bob. Ummat bir-birini bo'ynini chopib kofir bo'lib ketmasligi kerakligi haqida ekan. Inshaalloh 2193-hadisdan davom ettiramiz. Alloh taolam.